Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Gazze bırakkalarda navbatsız kireyatken haydovchi aka ukalarimizga navbatsiz gaz quyish qanchalik noto'g'ri ekanligi haqida aytib o'tsangiz. Odamlar soatlab navbat kutib gaz quysa, ular navbatsiz gaz quyib yana odamlar ustidan ham kulib ketyapti. Shoyat bu haqda gapirsangiz bularga ham insof kirsa. Alloh taborak va taolo o'zining kalomida a'udhu billahi minash shaytonir rajim va la ta'kulu amvalakum baynakum bil batil. Oralaringizda amvollaringizni, mollaringizni botil bilan yemangiz deb Xudoy taborak va taolo bizga buyurgan. Bu haqda yana ko'plab oyatlar, ko'plab hadislar bor. Birovni haqqi yeyishlik harom ekanligida shak shubha yo'q. Shubhasiz o'sha gaz shahobchalariga navbatsiz kirayotgan kishilar, o'shalarning kirishiga yo'l qo'yib berayotgan o'sha yerdagi xodimlar hammalari birovni haqqini yegan bilan barobar. Bu mutlaq harom narsa. Buni 100 marta haj qilsa ham, 200 marta umra qilsa ham, minglab qo'ylarni so'yib qurbonlik qilsa ham Xudo bu gunohni kechirmaydi. Modomiki o'shadagi insonlar rozi bo'lmagunga qadar bitta rozi qilsa, hammasi rozi bo'lsa, o'shanda u odamni u gunohi kechiriladi, bo'lmasam kechirilmaydi. Bu shu darajada og'ir. Shuni his qilishlari kerak. Agar yaxshi odam bo'lishsa, bu dunyoda uni kasrini ko'rib, bir burniga suv kirishini tez kutsin. Tezda uni burniga suv kirib, qilgan xatosini kasofatidan mashinasini biron joyga urib oladi, yo biron joyga tushib ketadi, yo o't ketadi, yo o'g'ri oladi, bir narsa, bir balo boshiga kelishini kutsin. Tezda, tez vaqtda o'sha balo kelishini kutsin. Agar shu balo kelmasa, oxiratga qoladi, oxiratdagisi bundan ming chandon og'ir bo'ladi. Bu dunyoda kelsa u qismi xolos, lekin oxiratda buni jazosini albatta olishligida shak shubha yo'q. Shunga Xudodan qo'rqish kerak. Tez Allohdan qo'rqib tavba qilishsin, Allohga qaytishsin. Bu ish rosa razil ish ekanligini yaxshi bilishsin, anglashsin. Bu shariat, bu o'rmon qoidasi emas. Kuchlilar yashab ketib, kuchsizlar, zaiflar yo'q bo'lib ketadigan qoida emas. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu xutbaga chiqqanlarida meni oldimdagi zaif o'sha agar mazlum bo'ladigan bo'lsa, eng kuchli hisoblanadi deyishlarini sababi zaif tarafta Alloh turadi. O'sha gaz zapravkada o'chiritlari botil bo'lib, ya'ni o'chiritda turganlarning ustidan o'shalar bostirib borib gaz qo'yganlar bilishsinki, ular tarafida shayton turibdi-yu, o'chiritda turganlar tarafida Alloh turibdi. Padaringa la'nat desa, albatta o'sha la'nat uni otasiga boradi. Bir yomon qanday duo ibodat qilsa, mazlumni albatta duosi ijobat bo'ladi. Eng achinarlisi xalqining nazaridan qoladi. Uni barakasi ketadi. Qanaqa ish qilsa, undan baraka ketib qoladi. O'sha taraflarni inobatga olsin. Shu balolarga, shu ofatlarga Xudoning g'azabiga tayyor bo'lsa, marhamat kirib, o'sha odamlarni yuziga ayalini qo'yib, kirib qo'yib ketaversin. Bundan ham og'ir sinovlar uni boshiga keladi. Shunga rozi bo'lsa, kirib quyib ketsin. Yo'q, Alloh meni balolardan, qazolardan saqlasin. Xudoning huzurida yuzim yorug' bo'lsin. Odamlarning nazaridan qolmay deydigan bo'lsa, marhamat qilib navbatda tursin. Alloh o'sha barcha o'sha gaz shahobchalarida turgan xodimlarga ham, o'sha kirgizayotganlarga ham, kirayotganlarga ham Xudo tavfiq bersin. Allohumma amin.